professorimiz ham shunga yarasha harakat qilishimizni iltimos qilyapti va albatta hozir uchrashuvni tomosha qilamiz. Qadrli futbol muxlislari, hayajonli onlar juda yaqin va yana bir necha daqiqalardan so'ng mana siz maydonga tushib kelayotgan ko'rayotgan futbolchilar o'ylaymanki bizga ajoyib o'yinni namoyish etishadi, tuhfa etishadi va hozir yana bir necha daqiqalardan so'ng sizlar bilan uchrashamiz. Demak, O'zbekiston Respublikasining madhiyasi yangradi va maydonda sariq rangli hamda oq rangli kiyimdagi futbolchilarni ko'rib turibsiz. Sariq rangda odatdagidek paxtakor futbolchilar ishtirok etishadi maydonning o'ng tarafida. Hozir ular esa hakamlar. Hozirgidan biz tanishtirib o'tdik. FIFA referisi Marat Ismoilov. Baqoyev hozir to'p uchun bahs olib boryapti. Demak, hammasi joyida to'p hozir bunyodkor vakillarida. To'p jarima maydoniga yetkazib berildi va Jasur Hasanov ana shunday ajoyib kombinatsiyadan so'ng hisobni ochyapti. 1-0. Yanglishmasam uchrashuvning 42-chi daqiqasida. Futbolchilarni ham menimcha alohida aniq bo'lmadi. Mana vaziyatni ko'raylik. Har ikkala futbolchi ham bu yerda Aloldo ham Revelsa Jasur Hasanov ham. Har qanday tajribali o'yin Rivaldo ana shunday to'plar bilan ta'minlagan. Mana demak, o'sha qarzni uzadigan payt ham kelgan ko'rinadi va endi Rivaldo hozir Tojiyev ikki raqibini ortda qoldi. To'pni jarima maydoniga oshirdi. Genrix to'p bilan. Hujum davom etyapti. Yana bir aniq zarba. Ha, bu jamoalarning o'yinida ana shunday holatni biz tez-tez kuzatadigan bo'ldik. Qor futbolchilariga o'ziga xos javob berdi. Demak, uchrashuvning eng so'nggi 45-chi daqiqasi, birinchi taymning albatta eng so'nggi 45-chi daqiqasida Odil Ahmedovning ulardan ana shunday o'yinni kutgandik. Siz ekrandan uzoqlashmang, sababi mana hozir to'p kiritilgan vaziyat ko'rsatyapti va tanaffus paytida ham biz Baxtiyor Shirinov bilan shu uchrashuvning birinchi taymi haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Rivaldo, Jiparov, Anvar Soliyev darvozabonni yakkama-yakka chiqishi mumkin. Jarima maydoniga kirib boryapti. Xavfli vaziyat. Va menimcha 100-chi daqiqa bo'lsa kerak. Ha, xuddi birinchi taymda bo'lgan singari, o'sha esingizda bo'lsa, juda tezkorlik bilan uyushtirilgan hujum va Anvar Soliyevning aniq zarbasi. Mana o'sha to'p kiritilgan vaziyat va albatta Ignatiy Nesterov bu yerda sal aniqroq o'ynashi mumkin edi. Hozirgi nuqtadan bu yaqqol ko'zga tashlanib turibdi. Anvar Soliyev hujumchilarga yordam berishga intilishi bu tahsinga loyiq, lekin hozir vaqt o'tgan sari ularda qarshi hujumchini yaxshi imkoniyatlar ko'proq yuzaga keladi. Mana to'pni jarima maydoniga yetkazish mumkin va 3-1. Bu safar ham albatta Ignatiy Nesterov aytish kerakki ko'ngildagidek o'ynay olmadi. Menimcha yumshoq qilib shunday deyish mumkin. Anvar Soliyev uchrashuv qahramoniga aylanyapti. Umuman ko'plab uchrashuvlarda ana shunday muhim uchrashuvlarda biz ko'rganmiz. Jamoada qo'shimcha vaqtda 2 marta ana shunday qo'pol xatoga yo'l qo'yyapti. Bilmadim, balki asablari dosh bermagandir Ignatiyning, balki o'sha betobligi sababdir. Lekin shu bilan birgalikda bu bunyodkor hujumchisining bugungi ko'rsatayotgan o'yiniga hech qanday soya sola olmaydi. O'z faoliyati davomidagi ilk dastlabki titulu, dastlabki yirik muvaffaqiyati. Rivaldo ham hozir muxlislardan iltimos qilyapti qo'llarini baland ko'tarishni. Bu futbolchi juda ko'plab sovrinlarni qo'lga kiritgan. Lekin hozir tomosha qiling. O'zbekiston Kubogi sohibi nafaqat Rivaldo, Villanueva, mana xorijlik futbolchilar, bizning futbolchilar hammasi ana shu g'alabani nishonlashyapti. Ha, ilk g'alaba. O'sha mashal bilan o'yindan oldin olgan kichik jarohatdan balkim bunga ta'sir ko'rsatgan bo'lishi mumkin. Mana endi bosh sovrin O'zbekiston Kubogi bunyodkor jamoasiga topshiriladi.
Demak, yangi jamoa nomi yozib qo'yiladi ana shu ajoyib kubokka, ajoyib sovringa. Va Server Jeparov bugungi mavsumni ham terma jamoa tarkibida, ham o'z jamoasi tarkibida yuqori saviyada. Menimcha bu yerda biror bir ortiqcha ta'rifga hojat bo'lmasa kerak. Yana bir futbolimiz tarixiga tegishli bo'lgan holatni biz kuzatyapmiz. Mana albatta asosiy qahramonlar bular muxlislar. Qolgan o'yinlarda ham albatta jamoasini haqiqiy o'sha o'z nomdorligi, uni o'sha buyukligini saqlab qoladigan umidda bildiramiz. Albatta, aytdim, vaqt o'zgaradi, davr o'zgaradi. Mana biz hozir shu reportaj davomida nechta yosh futbolchilarni sanab o'tdik deb. Qadrli futbol muxlislari, mana shu bir necha soat davomida bizlar bilan bo'lganingiz uchun barchangizga katta rahmat. O'ylaymanki, keyingi uchrashuvlarni ham siz kuzatib borasiz. Chempionat uchrashuvlari ham qizg'in pallasiga kirib boryapti. Yana sizlar bilan ekran orqali uchrashguncha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'ling.